Andijondagi eng zo'r malakali mutaxassislar qabul soatlari va ko'ruv narxlari. Dijalolova Saodatxon Xolmatovna, 35 yillik tajribaga ega umumiy terapevt shifokori. Qabul kunlari dushanbadan shanbagacha soat 8:00 dan 15:00 gacha. Ko'ruv narxi 60 ming so'm. Mamatxonov Omilxon Alijonovich, 27 yillik tajribaga ega jarroh laparoskopist. Qabul kunlari dushanbadan shanbagacha soat 8:00 dan 16:00 gacha. Ko'ruv narxi bepul. Ahmadjonov Xurshidbek Qobulovich, 13 yillik tajribaga ega travmatolog ortoped. Qabul kunlari dushanbadan shanbagacha. Qabul soati 8:00 dan 14:00 gacha. Ko'ruv narxi 70 ming so'm. Ortiqov Shoyatbek Mamatyoqubovich, 14 yillik tajribaga ega nevropatolog. Qabul kunlari dushanbadan shanbagacha. Soati 8:00 dan 14:00 gacha. Ko'ruv narxi 70 ming so'm.